insonlar Ohangrabodek o'ziga tortadi. Bizning muxlislarimiz ham ana shunday kuchga ega. Chindan ham mana shunday kuchga ega bo'lgan muxlislar uchun, ularni vaqti uchun albatta munosib mehmonlarni chaqirishga harakat qilamiz. Aynida esa bir oila vakillarini, uchala farzand ham san'atkor. Mana shu san'atkorlarni davramizga chorlaymiz. Mo'jiza raqs ansambli raqqosasi Xumoraxon Tohirova, artist seri loyihasining eng yosh ishtirokchisi Sevdorbek Tohirov hamda ularning akalari yosh umidli xonanda Shohruxzoda Tohirovni chorlaymiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Ularni ota-onalari ham san'atkorlar aslida. Onajonlari Nargiza O'rinboyeva hamda Shuhrat O'rinboyev otajonlari ham ijoddalar. Ular o'zlari san'atkor bo'lishgani uchun san'at yo'lini tanlashga sizni undashdimi yoki bolalikdan shunaqa qiziqish bo'ldimi o'zingizda? Xumoraxon raqs yo'nalishini tanlashlariga ko'pchilik qarshilik qilmadimi ish qilib? Yo'q. Menga anaqa mehr muhabbat ko'rsatishadi. Uyimdagilar menga yordam berib, qo'llab-quvvatlashadi. Ota-onangiz xuddiki sizni san'atkor bo'lishingizni bilgandekda ismlaringiz ham noyob. Shohruxzoda, Xumoraxon va Sevdorbek. Navbat Sevdorbekka. Sevdorbek aslida barabanchi, doirachi bo'lib musiqanliklarga qatnaganman. Undan keyin o'rtada futbolchi bo'lgan deb qolgan. A bu soch o'sha futbolchilikdan qolib ketgan chog'i. Futbol to'garaklariga qatnab yurib, Respublika musiqa va san'at kollejida 2-chi kursni tamomladim hozir. Juda ham yaxshi. Sevdorbek yosh bo'lishlariga qaramasdan jonli ijroni qadrlaydigan ijodkorlardan. Jonli ijro aytaman. Agarda fonogramma aytiladigan joy bo'lsa, mayli qo'shiq aytmaganim ma'qul degan. Qoyili. Aqidaga amal qilar ekanlar. Qoyil. Va buni artist teleloyihasidan ham bilish mumkin. Eng yosh ishtirokchisiga aylandingiz. So'z isboti bilan Umidaxon. Jonli ijroni eshitishimiz kerak Sevdorbekdan. Bo'ldi uni o'ylamada vay deylay dildi. Ko'ngling unga bo'ylamada vay deylay dildi. Buncha meni qiynamada vay deylay dildi. To'xta yetar yig'lamada vay dildi. O'z qadringni bilding yetar, bevafoni ko'rding yetar, oxir yolg'iz qolding yetar, ey deylay dildi. Oxir yolg'iz qolding yetar, ey deylay dildi. Rahmat. Bayan chiroyli ovozingiz bor ekan. Ovozingizga, ohanglaringizga qoyil qolmasdan iloji yo'q. Ayniqsa jonli ijroni sevadigan muxlislarimizga erta tongdan ayni modda bo'ldi deb bemalol ayta olaman. Lekin Sevdorbek loyihani tark etganingiz sizga qay darajada ta'sir qildi? Men loyihadan o'zi chiqib ketganimga xafa ham bo'lmadim, chunki bu yoshimda shu darajagacha yetib kelganimi o'zi men uchun yutuq hisoblanadi, g'alaba. Balki sizni yosh ko'rib o'sha loyihadan chetlatishsa ham xafa bo'lmaydi degan qabilida ish ko'rishgandir. Ko'nglingizdan shunday hissiyotlar kechmadimi? Haqiqat bo'ldimi? Haqiqat 100% bo'ldi. To'g'ri, mana o'zim ham tan olaman, mendan kuchlilar juda ham ko'p. Nima yetmadi deb o'ylaysiz? Ovoz berish jarayoni bor. 5ta ovoz yetmay qoldi. Alisher Karimov sizni taklif qildilar chiqib ketish uchun. Ulardan xafa bo'lib qolmadingizmi? Yo'q. Xafa emasman, chunki o'zimda ham xatolar, kamchiliklar bo'ldi deb o'ylayman. O'zingiz shunday ham ishlaysiz. Marhamat, chiroyli liboslardasiz. Necha yildan beri raqs sohasidasiz?
6 yaşımdan beri. Sanat kolejde okuyamam. Raqsalik bo'yicha. Raqs xoreografiya sohasi yo'nalishi bo'yicha. Keyin hozirda Toshkent viloyati filarmoniyasida mo'jiza raqs ansamblida faoliyat yuritaman. Do'stingizdagi taqinchoqlarni o'zingiz yasagan emishsiz. Qo'lingiz qizimiz bor shunda. Qanchalik to'g'ri. Ham san'atkor, ham ijodkor, ham hunarmand, dizayner deylik. O'zim qiziqaman shunaqa toshlar, gullar yasashga. Kelajakda mabodo turmush o'rtoqlar raqsga tushmaysan deb qolsalar, bemalol bu yo'nalishda davom etaveradilar. Shohrozodaga keladigan bo'lsak, bir kelin kuyovdan siz haqingizda biroz insonni ko'nglini xira qiladigan gaplarni eshitdik. Ya'ni to'yda kelin kuyovni unutib, san'atkorlar bemalol choy ichib o'tirgan emishsizlar. Karantindan keyin endi 50 tali 60 tali to'ylarga ruxsat berilgan payti taklif qilishgan edi o'sha xizmatga. Biz borganmiz o'sha sastav bilan Hofiza qiz boshlovchi aka ikkita muzikantim bilan borganmiz. Choy ichib ovqatlanib endi gaplashib. Qarasa kelinki kirib keladigan vaqt bo'lib qolgan. Men pastga tushib xabar olib chiqdim, o'zim tushdim. Qarasam kelinki mashinasi kelgan. Ha, demak kelib olgan, hozir chiqib shu bolalarni aytib chiqib, tayyor bo'lib turasiz deb ikkinchi etajga qaytib shunday chiqdim. Zalga ko'zim tushib qoldi. Shunday qarasam kelinki o'tiribdi joyida. San'atkorlar yo'q. Kelinki daj o'rnidan turib turmaganda, daj shu o'tirib joylashib bo'lishgan. O'zlariga o'zlari kelin salom aytib, hammaga kelin salom tushib bo'lib, to'g'rimi? Yor-yor aytib. Yor-yor bilan. Ko'rdimda yugurib yonimizga xonaga kirib, hammani turg'izib boringlar, kanaqa kelinki kirib bo'pti. Boshlovchiga aytdim, siz boring, keyin boshda o'rtani ochib turing dedim. Biz hozir chiqamiz, Hofiza qizni turing, keyin choy ichasiz deb uni olib chiqib, kirishga tayyor bo'lib turibdi. Ana boshlovchiga ham bemalol xuddi ana kelibdi bilan kutib olingandek kayfiyatda kirib, hech narsa ko'rsatib bering. Shunday eshikni ochib, shunday kirib keldilar-da. Bugun quvonchli kun, bir yig'ilib oldik. Restoran taom choylarini ichib oldik. Ming bor uzr aziz do'stu birodarlar. Kelin kuyov kelganini sezmay qoldik. Assalomu alaykum deb boshlab ketdi. Sherlar o'qib yubordilar deng. O'sha restoranga borsak birinchi bo'lmasi bo'lgan. Eslab kulamiz. Endi Xumoraxonning iste'dodlaridan bir bahramand bo'lsak. Albatta, mana Sevdorbekni ko'rdik, eshitdik. Omon-omon ko'rsatuvga, omon-omon qo'shig'ini tayyorlab kelganday yaxshi. Demak, ayni fursat Xumoraxon Tohirovadan omon-omon qo'shig'iga raqs tomosha qilamiz. Marhamat. Juda chiroyli raqs bo'ldi. Ijroyingizga ko'z tegmasin deb qolaman. O'tiring, o'tiring. Bugun tug'ilgan kunim. Ishonayotganlarga mumkin. Xumoraxonda ham rajab voqea bo'lgan. O'sha raqsga tushaman deb shoshilib ketayotganlarda zinalarda dumalab yurgan emishsiz. Yoki raqsni shunaqangi repetitsiya joyi bormadi? Yo'q, bu yo'q, endi dumalash bo'lmasa kerak. Bexosdan. Qayerda dumaladingiz? Bitta konsertimiz bo'layotganda keyin shoshib yugurib, hozir ulguraman, hozir chiqaman dedim. Asosiysi xumora bu fidoilik, kasbni yaxshi ko'rish. Show biznesga qadam qo'yibsiz. Bu yo'l oson emas. Raqobatga juda ham ayni hozirgi vaqtda zamon bilan o'sha ham nafas bo'lishga tayyorman deb hisoblaysizmi? Endi qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Xudo xolasa. Raqqosamiz bor, yordam beradigan jo'r ovozlar bor, hammasi bor. Administratorimiz bor. Administrator kim endi? Dadajonmi? Dadajon. Qism bo'luvchi bor, kassir bor, onam. Farg'onadagi o'sha bo'lim boshlig'im, hammanga raqs darslarini bergan ustozim Bunab Rahimov. Yoshligimdan shu kollejda o'zbek raqsidan menga milliy raqslarimni o'rgatgani uchun katta rahmatlar aytaman. Kollejimdagi ustozlarimdan biri Gulchehra ustoz va Mirjalol O'rinboyev. Ularning ham familiyalari adamlarning familiyalari. Amakingiz maqtab bo'ldi. Yo'q. Aha, O'rinboyevlar. Ularga o'zim rahmatimni aytib qolaman. Shunchalik menga ta'lim tarbiya berganingiz uchun kattakon rahmat. Sizdan muvaffaqiyatlarni kutib qolamiz. Bugun Shohrux Zodadan biz yangi taronani, premyerani qarshi olamiz. Omon-omon muxlislar uchun yangi qo'shiq jaranglaydi. Marhamat.
Aferin, juda ham chiroyli tarona. Oilangizning shonini ko'klarga ko'taradigan san'atimizda o'z o'rniga ega bo'lgan ijodkorlar safida bo'ling. Rahmat aytganingizga. Xush kelibsiz. Ijodiy parvozingiz bundan-da baland, bundan-da uzoq bo'lsin. Har ishingizda omad qo'llab, quvvatlayversin azizlar. Ming shukr tinchligimizga, osmonimiz musaffoligiga, farzandlarimizni yugurib yelib mana shu vatanda tinch osuda katta bo'layotganiga, ota-onamiz yonimizda, yaxshi ko'rgan kasbimizda mana shunday baxt topib, ravnaq topib yashayapmiz. Qalb xotirjamligi hammangizga yor bo'lsin deymiz. Rahmat Aminaxon. Aslida atrofimizda yaxshilar borligi, insonlarni tabassum qilayotgani eng katta baxt. Yana omon-omon dasturida omonlikda ko'rishguncha Aman bolin!